jurnali hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi taqdim etadi. Xayrli oqshom. Tez orada, qisqa fursatda katta auditoriyaga ega bo'lgan Artist Mega loyihasi yana efirda. Bugun boshqacha bo'lishi aniq. Boyisi final va artist maqomiga qay bir ishtirokchi munosib? Bu savolga albatta dastur davomida javob qidiramiz. Ayni chog'da esa biz ushbu loyihaning asoschilari, qolaversa jonkuyarlariga o'z minnatdorchiligimizni izhor etmoqchimiz. Loyihaning bosh hamkori, Uztelekom milliy operatori, qarsaklar! Qolaversa loyihaning g'oya mualliflaridan biri, O'zbekiston madaniyat vaziri, O'zbekiston hamda Qoraqalpog'iston xalq artisti Ozodbek Nazarbekovga minnatdorchilik izhor etmoqchimiz. Garchand ular bugun davramizda yo'q bo'lsalarda, muhim tashrif bilan ayni chog'da bandlar va minnatdorchiligimiz o'z egasiga yetib boradi. Ayni chog'da yana bir insonga yuzlanmoqchimiz. Uztelekom aksiyadorlik kompaniyasi bosh direktorining matbuot kotibi Timur Mashrabjonovich. Olqishlab qo'yamiz. Tashakkur. Ana endi azizlar, biz katta hayajon bilan bugungi loyihani boshlaymiz. Siz tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, biz hakamlar jamoasi bilan sizni tanishtirib o'tsak bo'ladi. Aynan mana shu artist loyihasining ta'sischilaridan biri, jonkuyar ijodkor, loyiha asoschisi, ajoyib xonanda Ozoda xonim Nursaidova. Loyihaning yana bir jonkuyari, qaysidir ma'noda o'z vaqtini mana shu loyihaga bag'ishlagan ijodkor va bugun xususan yosh artistlarning onasi Munisa Rizayeva. Va yana bir hakamimiz, ustozoda san'atkor, xalqimiz ardog'idagi ijodkor Aziz Rajabiy janoblari. Zo'rtov telekanalining bosh prodyuseri Aziz Umrzoqov. Barchangiz xush kelibsiz. Kayfiyatingizni so'rashga hojat yo'q. Nazarimda kayfiyat a'lo va siz tayyor bo'lsangiz, biz tayyormiz. Boshlaymizmi? Va azizlar, eslatib o'tamiz, Musa Maldabayev loyihaning finalchisi edi, lekin o'z xohishiga ko'ra loyihaning final bosqichida ishtirok etmasligini bildirdi. Shunday ekan, loyiha prodyuserlari va loyihaning barcha ijodkorlari kelishgan holda Muhammadali Jo'rayevni finalchilar qatorida ko'rishni joiz deb bilishdi. Keling, birozgina hayajonni chetlab o'tish uchun hakamlarga yuzlanamiz. Ozoda opa, bugun nima bo'ladi deb o'ylaysiz? Avvalambor assalomu alaykum, aziz muxlislar. Sog' bo'linglar. Eng hayajonli vaqtda hozir o'sha 3 ta san'atkor qolgan bo'lsa, hozir ularni ichidagi o'tayotgan narsalarni tasavvur qilyapman. Endi men o'ylaymanki, bugun o'sha 3 ta san'atkorimiz ham ishtirokchimiz ham bor imkoniyatini ishga soladi. Va bizni hayron qoldiradi, lol qoldiradi degan umiddaman. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Munisa, siz uchun bugun og'ir, chunki bugun loyihaga yakun yasaladi. Ichki kechinmalar qanaqa? Avvalambor assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Bugun mana ko'rib turibman, bitta ham bo'sh joy yo'q. Demak, biz to'g'ri yo'ldamiz. Demak, shu loyiha ko'pchilikka manzur
bo'ldi. Bundan men juda ham xursandman va baxtliman. Kattakon minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bilaman, bugun Elyorbek uchun, Malik uchun va o'zi aslida Musa bo'lish kerak edi. Bir ikkita sabablar ko'ra, bugun Musa biz bilan birgalikda emas. Bugun Musani o'rniga Muhammad Ali bo'ladi. 3-chi ishtirokchi. Barchaga omad tilab qo'moqchiman. Men juda ham hayajondaman. Hayajon juda ham kuchli, chunki har bittasi men uchun qadrli. Va bugun menga oson bo'lmaydi. Shuning uchun sizlardan so'raymanki, meni qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'laman. Aziz aka, sizga yuzlanmoqchimiz. Fikrlar qanaqa? Assalomu alaykum. Men bugun juda ham xursandman. Hozir shu eng muhim daqiqada shu yerda o'tirganimda. Bu hozirgi qatnashchilar hammasi shu loyihani g'olibi desak mubolag'a bo'lmaydi. Hammasi ham arziydigan bolalar, qizlar, bu yerda hammasi juda ham iste'dodli. Nima deyman, bularga omad tilaymiz. Bugun haqiqatan bularda juda ham kuchli hayajon bo'ladi. Biz o'tirib bu yerda hayajonlanib o'tirganimizdan keyin ularni hozir qanaqa darajadaligini sezyapman hozir. Rahmat. Biz bir noodatiy savol bilan Zo'r TV telekanali prodyuseriga yuzlanmoqchimiz. Aziz aka, umuman loyihaning birinchi mavsumidan ikkinchi mavsumi mega darajaga aylanishining boisi nima? Sababi nimada deb o'ylaysiz, mutaxassis sifatida? Eng asosiy sababi Zo'r TV'da bo'layotgani. Rahmat. Shu o'rinda esa zalni to'ldirib o'tirgan tomoshabinlar sonidan ham bilishimiz mumkin. Demak, biz boshladik. Qarshi oling. O'ziga xos hissiyotlarni taqdim etish uchun biz ayni chog'da ortimizdagi mahobatli monitorga yuzlanmoqchimiz. Qani ketdik. Zo'r TV telekanali hamda O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligi taqdim etadi. Demak, ikkinchi mavsum, ikkinchi bosqichidamiz. Biz faqat birinchi bosqichini onlayn videolar orqali o'tkazib oldik. Hozir juba etdingizmi? Jonimni. Oh we down. Nimadir yetishmadi, balkim sizga hayajoningizdir. Let my people go. 4 yil vokal bilan shug'ullansangiz bu. No musulmon. Kuzlari. Noyob ovozingiz bor, juda ham chiroyli. Men yondim degan narsani qo'l bilan yetkazib bo'lmaydi, a uni ko'zda yetkazish kerak. Yelkamga yuk tashladi osmon. Men shaxsan bunaqa ijroni umuman baholamayman, fikram bermayman. Chunki qoldim, musiqa bir tonalnisda, siz umuman boshqa tonalnisda edingiz, nimaga? Sein Rot ja hey Bahrim mening ses maqamlaring chorgoqlaring sarafvorlaring savlatiga dunyo bosh ekan Samarqandu To'g'risi zo'rg'a eshitib o'tirdim bu maktab masdi Faqat Yevropa nimaga o'zbekcha shulalar yo'q Siz bitta chiqasiz, ashlama ish kermas. Qilsak bo'ldi. Lava ullak inni bahabbak, il qab shoya li. Muammolar bor, lekin yomon. Bir muhabbat karnijala etu. Stop.
Rahmat. Dazmalı gazmalar, çay üper çay üzen cürü en cürü şinli içinli közde yuguze kolumda. Yalala baba yalala. Hay yar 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 iman kilgin yar oynaylik. Hay yar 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 iman kilgin yar oynaylik. I got no rules, I've got no. Bizga rahmingiz kelsin jon aka. O'zingiz ham qo'shiq qachon tugar ekan deb kutib turdingiz o'sha shekilli. Nahot umid berganding sevmay. Sevmay. Sakinler, ovoz eshitilmayapti. Demak azizler, aynı çoğda biz finalçilerimizni taklif etişten oldun. Loyihada iştirak etken, chinakam ma'noda artist bo'lishga uringan ijodkorlarni birin-ketinlikda taklif etmoqchimiz. Qarshi oling, o'ziga xos va mos uslub sohibi. Shohruxxon Abdug'ofurov. Bersam ovoz nidolarim yor yor sasi bosib ketdi. Oh yuragim shumayrilib yer bag'riga ko'mib ketdi. Nega degan savollardan yurak bag'rim erib bitdi. Seni gülüm özgədirlər Bustanımdan yülüb getdi. Nəgə degən səvallardan Yürək bağrım erib bitti. Seni gülüm özgədirlər Bustanımdan yülüb getdi. Yar yar etmən can degan savollardan
yürek bağrım yere bitti. Seni gülüm ağız geldiler, bu sanımdan yürüp gitti. Rahmat. Azizler artist sahnesinde yeni bir iştirakçı Azatbek Odiljonov karşı olayım. Sevemem de baytasam.
rahmat kattakon. Tashakkur. Rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Azizlar, qarshi oling. Hamaga rahmat. Tasanno. Rahmat. Biz davom etamiz. Navbatdagi artist maqomiga munosib ijodkor Hoji Akbar Ro'zmetov. Kaşların arasında nom nom burşunu değdi, nom nom burşunu değdi. Bir avucu beni yedi, bak bir avucu beni yedi. Ah dedim, ağladım, yaramı bağladım. Ekil yar boynum ekdi, Allah yerim sildi. Ancak yarası belki, nom nom burşunu değdi. Nom nom burşanı değdi. Su geledi moradan, yor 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 oley. Morada ham nereden, yor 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 oley. Su geledi moradan, yor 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 oley. Morada ham nereden, yor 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 oley. Ay yor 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 iman, gel gel yor oynaylık. Yor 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 iman, kil gil yor oynaylik. Süz katın süzme katın, kol elkesi meydan katın. Süz katın süzme katın, kol elkesi meydan katın. Hay yor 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 iman, hay yor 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 iman. Her şeyde bir hayır var da sensizlikten var anlamadım. Bu muyurumuzu sürüm ne olacak? Bakalım bakalım bakalım. Sabırımla nesyan etmedim, seni kimselere söylemedim. Donuyorum yanıyorum ne haldeyim? Anlamadım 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 anlamadım. Olmaca, anor kurbaning bolay, anor kurbaning bolay. Hay yor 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 iman. Desem ha? Rahmat. Rahmat. Biz esa haqiqiy bahsni boshlaymiz. 3 nafar finalchi birinchi ketilikda artist maydoniga ko'tariladi. Xo'sh, qay biri chinakam ma'noda artist nomiga loyiq? Qarshi oling, birinchi ishtirokchi. O'zining olamini yarata olgan xonanda Malika Hakimova. Kocalar kor, kırıp çıkar
hazır. Şamlar gelir, kumrama yayar. Çırap yasay, yarışmaz hazır. Sen kaynasan, kaynasan ergam. O da yatar umar sumlar. Sen kaynasan, kaynasan ergam. Sözsüz kalbim kaldı kuvvetle. Bu dünyada bülgünüm muzi, senden başka ilacım yoktu. Peşanamga yozilgan o'zing, kimsiz senga bog'langan taqdir. Sillashamiz tushimda yo'qa. Malika Hakimova. Nazarımda yaxshi tarona, yaxshi ijro, lekin bu mening yuzaki fikrim. Ayni haqiqiy fikrlarni esa hakamlarimizdan eshitamiz. Kim boshlaydi? Endi bugun finalda nima deysizlar? Haqqoniy baholaylikmi yoki ozgina kechiraylikmi bu narsa? Bugun final. Hammasi shaffof va haqqoniy bo'lishi kerak nazarimda, to'g'rimi Malika? Обязательно. Albatta. Malika, привет. Assalomu alaykum, ustoz. Men birinchi ko'rsatuvda sizga yaxshi gap gapirganman sizdan. Esimda. Ya'ni menga juda ham yoqqan har taraflama texnikangiz birinchi o'rinda. Professionalizm har taraflama. Hozir ozgina avjidan o'zingiz eshitmadingiz menimcha. Ozgina o'zingiz eshitmadingiz. Texnikasi qanaqadir bir nyuans bo'lgan bo'lishi mumkin. Mo'ganda yomon emas. Faqat shu taraf bor. Rahmat. Azizaga. Albatta, men o'ylashimcha professional ijrolardan biri bo'ldi. O'zlaridan qo'shganlar yaxshi bo'pti, chiroyli bo'pti. O'z avji boru, avjidan tepasida yana katta avj qo'shibsiz-a o'zingiz. Yaxshi, molodets. Rahmat. Marhamat. Aziz akam aytgandek, o'zingiz aytganlardek, qo'shig'ingiz qalb yo'qotish to'g'risida. 100% aytasiz, his qildim shu narsani. Men uni sezmadim. Rahmat. Munisa, nima deydi?
Men o'ylayman ki hozir ular juda ham hayajonda va ular hozir ko'proq jonli ijro bo'lgani uchun hozir har bitta notaga tushishim kerak. Men bitta so'zni esimdan chiqib ketishi kerak emas. Men o'zimdan bilaman deb bu narsalarni. Shuning uchun skidka beramiz bu narsaga, Malika. Lekin bitta narsa menga yetishmadi bugun. Sal tezroq bo'ldimi? Malik, ну куда ты торопишься? Мне постоянно хочется сказать: Малика, не остановись. Подожди, подожди, дай кайфануть, потому что у тебя такой голос, настолько он масштабный, вот, и хочется кайфануть чуть-чуть от твоего голоса, а ты нам не даешь, ты постоянно торопишься куда-то, не торопись никуда, ты очень крутая. Манабу карсаклар сізге! Рахмат, сізді күзетіп қоямыз. Азизлер, біз еслатып отамыз. Артист лойхасының бош хамкоры, Uztelecom milli operatori. Ularga minnatdorchilik izhor etgan holda navbatdagi ishtirokchini katta hayajon bilan qarshi olamiz. Artist sahnasida Muhammadali Jo'rayev. Dalam kum kok dalam azot diyorum dalası bir tomon kaynar bulo bir yonda oyinin şulası bunda bulbul çakçakı bunda kumru nolası ham dalak hidi bilan ulgaydı Özbek dolası Hamisha bor bo'lgin hayot Baxtima ko'z tegmasin Menga yor bo'lgin hayot Tarqalib, mastodlanib Jamlanib har jonasi Bir tanu, bir jon bo'lib Ko'paydi o'zbek bolasi Parchayi, parcha bulut Parça osmon geçtur Menge takdir tuhvası Nurli makan geçtur Tuşmagay, tokumagay Saçların bir dolası Yurt uçun hiç narsadan Kaytmaydı özlek bolası Hamisha bor bo'lgin hayot Baxtima ko'z tegmasin Menga yor bo'lgin hayot Tarqalib, mastoblanib Jamlanib har jonasi Bir tanu, bir jon bo'lib Ko'paydi o'zbek bolasi Kum kok dalam azad diyarın dalası Bir tomon kaynar buloq Bir yonda oyning shulasi Dala tola belanchak Oftobuning doyasi Beshiklar bag'rida Toshlar akil, bog'da yaproqlar akil Tarqalib mast to'planib
Teşekkür. Muhammed Ali Jo'rayev. Rahmat. Hoş. Fikirlerge otamız. Ozod opa. Artistizm yaxşı. Gap bo'lishi mumkin emas. Lekin icra qoniqarsiz. Aşularını uzlaştırmayansız. Yani aşular sizge çala, yot, artikulyatsiya, tem. Bir dünya kamchilik bor. Lekin artistizm zo'r. Rahmat. Aziz Rajabiy janoblari nima deydilar? Mana xuddi shu fikrdaman. Ashli singmagandi, tayyorgarchilik ko'rilmagan haqiqatdan. Endi bitta gap aytsam xafa bo'lmaysizmi? Yo'q, xafa. Maylimi? Muhammad Ali, yarim finalda siz chiqmagansiz-da finalga. Biz sizni tanlamagandik. Shunaqa bo'ldi. Lekin hozir finalda turibsiz, hozir sizni eshitamiz. Agar men bo'lganimda men finalga kelmasdim. Chunki men yiqilib bo'lganman deb o'tgan turda. O'zimga ep ko'rmasdim, chunki bu yerda o'tirgan jurilar meni o'tgan safar yiqitishdi. Bugun bilmayman qanaqa tanlovlar orqali bugun siz lekin finalda turibsiz. Qanaqa finalga chiqsam, qanaqa ijro qilsam ham, qanaqa fikrlar bo'lsa ham, ikkalasi ham menga foyda. Yaxshi bo'lsa ham, yomon bo'lsa ham menga foyda. Shu foyda uchun keldim. Rahmat. Hurmatli Aziz aka, sizni fikringizni hurmat qilgan holda bir narsani alohida e'tirof etamiz. Bilasizmi, aynan o'sha o'tgan galgi hakamlar kvarteti tanlab bergan ijodkor Musa Maldabayev o'zidan guruhdan chiqib ketgan va telefon qo'ng'iroqlariga javob bermagan. Hozir menga ma'lum qilishyaptiki, qaysidir ma'noda yulduzlik kasalligiga uchragandir degan fikrlar aynan resurslarimiz tomonidan havola etilyapti. Balki, bunisi bizga qorong'u. Yo'q, men boy aytdim-ku, menga qorong'u qana qilib bu yerga kelganlari. Endi qanaqaindir sababi bo'lgandirki, shu yerdalar hozir. Men ming bor uzr so'rayman, Ma'ruf. Bu yerda o'tirgan o'sha yigitni tanishlar bormi? Bora? Sizlar hozir yulduzlik kasaliga uchradi deganingizda norozi bo'ldinglar chamamda, to'g'rimi? Sababi bormi? Bilaylik bu sababini. Nega u bola kelmadi? Nimaga aydan guruhdan? Nima bo'lgan bilasizmi? Izohlarsiz chiqib ketgan. Men o'zim gruppadaman. O'sha gruppada ularga vazifa berishgan. Prodyuserlar mana shunaqa ashulalar aytasizlar. Sizlarda 7 kun vaqt bor deganda, men shu 7 kunning ichida bu narsalarni qila olmayman degan. Mayli, buni qo'yamiz. Muhammad Ali, men siz bilan gaplashmoqchiman. Birinchidan men sizni xursandman ko'rganimdan shu sahnada yana bir bor. Mana shu bola har safar birinchi bo'lib turib repetitsiyalarga keladi. Mana shu bola har safar har bitta vazifaga xop deb turadigan bola mana shu bo'ladi. Ikkinchidan men bilaman, har xil vaziyatlar bo'ladi hayotda, lekin mana shunaqa sizga yana bir bor imkoniyat berishdi. Finalda turibsiz siz hozir mana shu sahnada. Nechta odamlarning ichidan va bilasizmi? Bu aslida bu sizning repertuaringiz emas. Bu noto'g'ri tanlov bo'lgan. Lekin siz o'zingizni yo'nalishingiz bor va o'sha yo'nalishda siz a'lo darajada har doim yetkazasiz. Rahmat. Rahmat. Hurmatli hakamlar, eslatib o'tamiz, bizda hozir sokin taronalar sharti ketyapti. Ikkinchi shartimiz esa butunlay boshqacha bo'ladi. Aziz aka, sizga yuzlanamiz, marhamat. Assalomu alaykum. Muhammad Ali, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Qancha tayyorlandingizmi ko'rishga? Kam. To'g'risini ayting, qancha ketdi? 2 kun, 3 kun, 4 kun. 3 kun. 2 kun. Siz chiqyapsizmi? Qadam bosdingizmi? Kechasimi, kunduzimi? Tomoshaginga farqi yo'q. Nima qilgansiz, qana qilgansiz, lekin siz shu yo'lga kirdingizmi? Ijro qilishingiz kerak. Ijro qiling, xuddi eng so'nggi marta ijro qilayotgandek odamlarni yondirib tashlang. Shunga harakat qildim. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat. Olqishlab qo'yamiz. Demak azizlar, biz davom etamiz. Birinchi shart va aynan shu shartning so'nggi ishtirokchisi. Kim? Elyor Meliboyev. A
Acib zaman cüftü irini turar turtup sin sırap Akşamları ir yumuşta cüftü yürer tintirap Birer pardas arsız yüzge iri barham ir sırap Dünya senden nalımakta gitmeysen mi kıyamet Sınıf ketken irning ağrı kalgen namı savleti Tüge bitti vicdan iman gurur atlik devleti Kildi rüzgar başlikke ekser ayal navbeti Dünya senden alımak tek etmeysen mi hıyanet? Kaynatası kirlige ishar eyder paneler Kaynamesin karligin yakmasligin deneler Kirin tingler ishar yakıp teyin yene yeneler Dünya senden alımak tek etmeysen mi hıyanet? Hoşmaz kim gedir hoş sırdır hakka ayağını Muruvatını hakkı bilip nişsenç gücü çayanı Dünya senden alımak da gelmeysen mi akıbet Aş yoluge yürümez baylar külüp türüp közler eldar Her yapıge hakkını koşup zaban alber sözler elder Şeytan bindi yelkelerge eyvah huzni uz elder Dünya senden alımak tekilmeysen mi akıbet Kaynatası kilinige izhar eyter panelep Kaynanasın karligin yakmasligin denelep Senden alımak tek etmeysen mi hıyanet? Rahmat. Rahmat. Bir narsani alohida e'tirof etamiz, hurmatli hakamlar. Qo'shiqlar tanlash ijodkorlarning, ya'ni ishtirokchilarning o'zlariga qoldirilgan va ular ixtiyoriy tarzda qo'shiqlar tanlashgan. Zo'rtova telekanali prodyuseri Aziz Umrzoqov sizdan boshlar ekanmiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat sizga. Nimaga bu qo'shiq? Hayotiy qo'shiq. Tarbiyali qo'shiq, odamlar yaxshilikka da'vat qilgan. Yaxshi, yaxshi. Siz hali yoshsiz-da. Odam gullab, yashnab, meva beradigan fasli bo'ladi, to'kiladigan fasli bo'ladi. Hozir siz eng avjiga chiqayotgan vaqtingizda nima uchun bunday qo'shiq demoqchiman? Sizni ixtiyoringizda juda ko'p qo'shiqlar bo'lgan. To'g'rimi? Birinchi qo'shiq Medlek qo'shiq so'rashgani uchun bu qo'shiqni tanladim. Ikkinchi qo'shiq eshitib baho berasizlar. Aziz Rajabiy janoblari. Men o'zi shaxsiy fikrim Elyorbekda ozgina professionalizm kamroqdi. Ozgina kamroq. Endi men hozir muxlislarga meni hozir nimadir qilib yeb qo'yish niyatida turishibdi, bilib olmayman. Tepada sizda baqirish bor. Hozir tomog'ingiz ormadimi? Yo'q. Bo'ldi. Aytmoqchiman, o'sha narsani joyiga qo'ysak, xudo xolasi qolgani yaxshi bo'ladi. Dardingiz bor, baribir dard bor. Rahmat. Munisa.
Endi mana o'ylaymanki, mana shu 99.9% faqat siz uchun kelishgan. Mana shu insonlar, muxlislaringiz. Albatta, vokalga kelganda aziz akam 100% to'g'ri aytadilar, vokalga qatnashish kerak, odam o'zini ustidan ishlash kerak. Siz hali yoshsiz. Men o'ylaymanki, faqat to'ylarni o'ylamasdan, xizmatlarni o'ylamasdan ishlashingiz kerak o'zingizni ustingizdan va albatta undan ham zo'r bo'lasiz va o'sasiz. Rahmat. Rahmat. Ozoda xonim Nursaidova, marhamat. Maysimda bor shu yigit. Gitarani qo'yib chiqib ketayotganda biz qaytargan edik. O'shanda bir eshitganimda juda yoqqan edi. O'zini janrida yaxshi ijro qilgan edi. Bay qaray ukam, mana shu yerda tijori yo'q bo'lasiz, negaligini? Jenisbek Piyaz. Nima deb o'ylaysiz? Nega bugun yo'q? Ozgina mendan norozi bo'lgandi. Xo'p. Endi qarang ukam. Avvalambor yulduzlik kasalligi uchish kerak emas. Tushyapsizmi? İcroga keladigan bo'lsak, hozirgi qo'shiq nima deganingizni umuman tushunganim yo'q. Nima haqida edi ashula o'zi? Hozirgi zamonda bo'layotgan narsalarni bir shoir she'rga bastalaganda, shularni voqealiklarni ko'rib, dunyo seni chorlamoqda, kelmaysanmi qiyomat degan ma'noda yozilgan shu. Endi mana shu mayli ikki og'iz gapirsa, mana shu artist loyihasini ilk bor fundament qo'yilayotgan paytda vazirimiz meni chaqirgan edilarki, bizni orzu havasimiz bunaqa sayoz ashullarni sahnaga chiqarish emas edi. Biz kibrli san'atkorlarni chiqarish niyatimiz yo'q edi. Men ming afsusdaman. Ming afsusdaman. Hattoki jurini xafa qiladigan ishtirokchilarni chiqaramiz degan bir fikr yo'q edi. Men ming afsusdaman. Lekin men bunaqa tasavvur qilmagan edim artistni keyingi finalistlarini, ochiq gap. Ijro sizga umuman tushmagan, artikulyatsiya umuman yo'q, tushunganim yo'q. Siz nima deganingizni, ovozingiz falsh, postanovka qilinmagan, faqat o'zingiz shu birinchi aytgan ashulangizni haqiqatan zo'r aytgansiz. Lekin bu ashula sizga tushmadi. Lekin ukam azgina pastroq tushing. Yulduzlik kasali sizga emas hali, siz endi boshlayapsiz. Xo'p bo'ladi. Rahmat. Demak, Elyor Meliboyev edi, olqishlab qo'yamiz. Kuzatamiz. Biz davom etamiz. Aziz teletomoshabinlar, hurmatli hakamlar, bizda ikkinchi bo'lim. Bu bo'limda esa chinakam ma'noda ishtirokchilarimiz katta burilish hosil qila oladi degan umiddamiz. Qarshi oling. Aynan shu shart bo'yicha Malika Hakimova. Boom, choo, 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 boom, boom. I choo, choo, boom, choo, choo,
bergan canan senge kelgen dayanma yok karama şirin gebler yok hay ay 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 oynagan da canon senge kelgen dayanma yok karama şirin Malika Hakimova oynaganda canon sizga manzur bo'ldimi? Haqiqiy enerji ijodkorlardan biri. Xo'sh, kimdan boshlaymiz? Bravo, bravo. Bu nomer zo'r bo'ldi. Sağ olun. Sizning stilingiz mana shu. Sizga juda ham mos. To'g'rimi? Rahmat, sağ bo'ling. Rahmat, katakan. Az aka. Haqiqatdan Ozodaxon aytganlaridek yondirdilar. Hozir hamma imkoniyatlarni ko'rsatdilar. Tepadagi mix falsetlar ishlatilishi, har bittasi aniq notaga tushish, masalan, bu ijro endi professional ijro bo'ldi. Barakalla. Rahmat. Aziz Umrzoqov janoblari. Sahnada men artistni ko'rdim. Bravo. Artist. Munisa Rizayeva. Endi men gapirsam ko'p gapiraman shu qiz to'risida va bu qizi imkoniyatlari to'risida. Bugun boshqacha bo'lish kerak edi. Undan ham zo'r bo'lish kerak edi, lekin bundan ham zo'r bo'lmayman qatki. Yaxshi, Malika, rahmat. Rahmat. Azizlar, bir narsani alohida e'tirof etishimiz kerak. Aslini olganda Malikani joyi bu yer emas. Katta sahna. Allaqachon u artist aslida. Sizga tashakkur. Bu olqishlar bejiz emas. Bir narsani ham eslatib o'tmoqchiman. Mana bu olqishlarga ishonmang. Bu olqishlarga munosib yurish kerak. Bu olqishlarga munosib turish kerak. To'g'ri, sizga qo'shilaman, to'g'ri. Olqishlab qo'yamiz. Malika! Rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat. Azizlar, davom etamiz. Artista yana bir ijodkor. Bo'lajak artist maqomiga loyiqmi? Muhammadali Jo'rayev, navbatdagi shart uchun. Oh,
sengen Konya'dan başka nime kaldı senden hatıra takdir diyeyim mahsus kılayım yana minne kaldı uçmaz hatıra. Yana bahar kunları kullarım az zulmat kunları armanlı oldu, hazanlı oldu yana aslı baharın güzel anları. Muhammed Ali, nimaga birinchi ijrodan keyin tomoshabinlar bu kadar jonlandi deb o'ylaysiz? Yo'q, tashakkurlik. Hakamlar, sizlarga manzur bo'ldimi? Endi Muhammed Ali, men boshida tushunmadim. Sen atilib 3 ta aktavada etding bosh ularni? A? Hozir hayajon tomon qurib yaxshi. Boshida, ya'ni ovozing yurmadi? Biz spesifik deb o'yladik, to'g'ri. FX deb o'yladik. Men o'yladim, hozir bu bekorga shu pas akta anaqada yetmayapti, hozir tepa baland bo'lsa kerak dedim. Qana. Mana endi bir aktava bo'ldi. Mana bir aktava bo'ldi hozir. Mi berib olay. Ikkinchisi Молодец. Молодец. Нима нота бўлди? Ре ми, ми ми? Ми, а? Мана шу жанр саникида. Жуда ҳам ҳали катта жанрга қўл урибман, улгурмадим. Шу нарсалар ҳали яхши, балким кучли композиторлар билан, кучли ижодкорлар билан, кучли продюсерлар билан ишласам, балким Худо холаса яхши бўлар деб. Йўқ, ўзинг ҳам яйрадинг мана шу, биласанми, ўзинг яйрадинг мана мухлисни ҳам sani his qilishi boshlashdi. Tushunasanmi? Endi mayda-chuyda xatolar hech narsa emas, lekin mana shu janr saniki. Ya'ni akademik ijro bu saniki. O'sha akademik ijroda davom ettirish kerak va mana shu akademik ijroni ya'ni modernizatsiya qilib, bo'li yangi-yangi kollaboratsiya ashulalarni qilish kerak, kim bilan bilandir, ya'ni hozirgi zamonga moslash kerak. Tushunasanmi? Ijod qilish kerak xullas. Xudo xolasa yana maslahat olaman o'zingizlardan, qanaqa kompozitor bilan, qanaqa ijodkorlar bilan ishlashni. Albatta. Tayyormiz. Rahmat katta. Rahmat. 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 Azrajabi. Haqiqatan pastda endi boshida ovozi qurib qoldi, ozgina hayajon bo'lgan. Endi pastdagi notalar yaxshi ishlamadi, lekin tepalarga haqiqatan o'sha falset bilan olding, lekin falsetda ham endi shunaqa oldiki, haqiqatan professional darajada o'zini ovozida ishlatganday ishlatdi ovozini. Ko'pchilik aytadi,
falset bilan mixni orasi ekan. Meni shu hozir falset bilan mix orasi bu. Lekin ovozing bariton ha o'zi? Bariton ha. Bariton ovozga tepada mini olish bu juda juda katta qiyin narsa. Tenorlar oladi. Maladis. Zo'rg'a. Lirikski tenorlar. Azra Jabi, boya aytgan gaplaringizni qaytarib oldingizmi? Qaysi birini? Birinchi yurishdagi tanqidlarni. Mana xafa bo'lmagin, men o'zimni fikrim aytdim, shunaqa qilgan bo'lar edim, lekin bu unaqa qiyin degani emas, bu o'zini xolaganini qiladi. Lekin hozir chiqib o'zini imkoniyatini ko'rsatib berdi, ashullarni ko'rsatdi, faqat qarsa ichalamiz buni. Rahmat. Azaki. Ko'rdingizmi, undan oldingisini ko'ring, buni ko'ring, yondirib ketdi. Yondirdingiz. Munisa Rizayeva. Ey mehribon artist mana shu sonida mana shu bola bo'ladi Muhammad Ali. Samimi ijodkor. Samimi mehribon. Ota-onamga rahmat shunaqa tarbiya berganiga. Albatta, albatta. Sizga bir imkoniyat. Agarda onangiz shu yerda bo'lsa, ularga rahmatingizni yetkazib qo'ysangiz bo'ladi. Kelganmilar? Onamda syomkada ular. Marhamat. Dadam ham shetdi, dadam. Muhammad Ali Jo'rayevni dunyoga keltirgan va mana shunday tarbiya qilgan ajoyib mo'tabar onajonimiz artist sahnasida. Keling onajon. Ko'zingizdagi mehr yoshlari nafaqat bizni, balki ekran qarshisida tikilib turgan millionlab ko'zlarni larzaga solishi aniq. O'rtaga turing. Siz loyiqsiz. Hozir hakamlarimiz ham menimcha sizga qarata aytadigan so'zlari bor. To'g'rimi? Marhamat. Avvalambor xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Mana hozir Munisa ham aytdi-ku, eng mehribon bola. Men bir kontrast sezdim-da. Rahmat. Rahmat. Sizlarga kattakon rahmat. Shunaqa farzandni tarbiya qilganingizlar uchun. Rahmat, salomat bo'linglar. Sizlarga ham katta rahmat, ustozlar. Artist loyihasi o'zining maqsadiga yetdi. Men shunaqa deb o'ylayman. Madaniyat vazirligi, Zo'r TV ma'muriyati bu katta loyihani chiroyli ijro etdi. Juda ham ko'p va xop narsa kashf etdi. Sizlar shunga tabriklayman. Tamomlandi. Rahmat, hurmatli Muhammad Ali'ni adajonisi, oyijonisi. Bir narsani alohida aytib o'tmoqchimiz butun ijodkorlar nomidan. Bilasizmi, o'g'lingiz bugun g'olib bo'lar yoki bo'lmas, lekin eng asosiysi sizni mana shunday katta sahnaga olib chiqib, sizni roziligingizni olishi menimcha katta g'alaba. Olqishlab qo'yamiz! Tashakkur. Muhammad Ali Jo'rayev va uning oilasi edi. Bizda so'nggi ishtirokchi Elyor Meliboyev. Gitara eshitilyaptimi? Salom yuringa. Tayyormisiz? Mirzoxtaga gitara eshitilgan yo'q menga. Ko'tarib beraysan gitarasini. Bormi? Chalib ko'ring. Gitaran zvuk chiqmayapti aka. Mirzoxta aka unaqa emas endi aka. Samanda, qaraylar. Shuncha payt ishlagan, kecha Pragonda ishlagan gitara ishlamayaptimi? Kanmi deylar? Boshladik. Oydin oqshom bag'rida visolingdan umidvor tunlar betor hajringdan yondir
yandıramen yanemen, yandıramen yanemen. Yalle yalle yarimen, gözleri humarimen. Yalle yalle yarimen. Yalle yalle yarimen, gözleri humarimen. Yalle yalle yarimen. Çalmaz köngül kuşu Bıraklarda güzem hem Bulmadı mille işi ah bulmadı mille işi Aydın akşam bağrıda Vısalinden umid var Tunlar bedar hacrinde Yandır hemen yan hemen Yandır hemen yan hemen Yalle yalle yarim ben Gözleri fumarim ben Yalle yalle yarim ben Hoppa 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 Yalle yalle yarim ben Gözleri fumarim ben Yalle yalle yarim ben Gözleri humarim ben Yalle yalle yarim ben Yalle yalle yarim ben Gözleri humarim ben Yalle yalle yarim ben Yalle yalle yarim ben Gözleri humarim ben Yalle yalle yarim ben Hakemlerimiz yüzlenemiz. Kim başlıydı? Azra Cabi. Muhlis'e mezak olasın. Yine bitti mezak olaydı. Yine bitti. Yatıyor, yatıyor. Hamme konandı. Ozu. Maşlaka Muhlis'in bozadı. Niyet kıladı. Eli orada maşlaka Muhlis'leri bor. Borları geçiyor. Hammeden geçiyor. Torusunu yetemem. İlyar'ı icrası bu kadar zor bulmadı. Lekin bu da mazza kılışı vardı şundan. Asas isim maşı muhlisli eşitme yaptı hem nümayet vat kendine bana. Nümayet vat kendine eşitme yaptı. Şimdi bu yan kutumu oldu ki bu kadar bol işini. İş aşılı yetiyordu. Halk bunu sevdi, yakışık gördü. Lekin şimdi bu uzun üstünde işliydi. Çünkü şimdi muhlislerin var. Lekin yine bir tanesi. Bu muhlisli ertege bağ mı yok mu? Oldingi xonandalarni ham muxlislari xuddi shunaqa deyishgan edi. To'g'ri, ko'pini ko'rganmiz. Oldingi xuddi shunaqa. Muxlislarchi, men bitta narsani aytib qo'yaman, juda sotqin bo'ladi. Mashina ham unutmagin, esingdan chiqarmagin. Bu bor narsa. Lekin ijroga keladigan bo'lsak, hozir ijro. Menimcha, Elyor tanalis pastroq bo'lib qoldi senga. Rahmat. Hali davom etamiz. Bir narsani e'tirof etmoqchiman, hurmatli hakamlar. Artist loyihasida ishtirok etgan so'nggi 10lik deymiz yoki 15talik deymiz, ularning barchasi g'olib bo'la olmas. Lekin qaysidir jihatlari bilan 3-4 ta yoki 10 ta minglab muxlislariga ega. Mana shuning o'zi katta baxt, artistning qaysidir ma'noda yoshlarga bergan imkoniyati. Va biz davom etamiz. Aziz aka, navbat sizga keldi. Elyorbek, qalaysizmi? Yaxshi. Yaxshimi? Bular degan gapi bor-ku, bular gapi nima uchun gapirishyapti? Bular ustozda, artist ustoz ko'rish kerak. Bular hammasi ustoz. Bular kuyinib gapiryapti sababi bular mas'ul. Siz ertaga sen tanlagan odam deb qo'ysa, sen tanlagan odam qaragan. Men sezib turibman, bu har bitta gapingizni yozib olyapti boshqa. Bir kun kelib sizga rahmat aytadi.
Sizga kelib rahmat aytadi. Bularda bu muxlislarimiz e'tiroz bildiryapti, chunki bu o'zi yaxshi biladi, o'ziga yozib olyapti nima xatolik qilganini bosh ichidan o'tib turibdi. Endi birinchi hozir boshida postanovkamidi? Yo'q. Ming bor uzr so'rayman, men boshida ozgina sahnaga qaytdingmi? Shu. Shu qilmoqchimi deding, Elyor? Sen shu bo'lsin degandim. Siz ishondingiz. Ishondingizmi Munisa? Chunki qodmak azzaka dedim. Nima bo'ldi desam, bilmayman, chuta yulduzli kasallikka uchrab, anki qochib ketdi dedilar. Qaytyaptimi desam, qaytyapti dedilar, bo'ldi dedim. Yana bir jihatni aytamiz. Hurmatli hakamlar, 5-6 muxlis bu yoqqa qarab yugurib ketyapti. Xuddi shuni aytmoqchi edim men. Bu degani artist tomoshabinni ishontirdi degani. Bu narsa postanovka, boshqa ishontirdingmi? Znachit, sanatchisan. Ozod opa, ijro borasida fikrlaringiz. Ijro borasida fikrlarim qoniqarsiz, noprofessional. Men ijrosiga baho beryapman. Sizga hali o'xo, agar professional qo'shiqchi bo'laman desangiz, juda ko'p o'qishingiz kerak. Endi men jahlim chiqqaniki, bitta O'zbekiston xalq artisti, juda ham bir yumshoq san'atkordi, shunchalik darajada dilini og'ritgan. Qanaqasiga tarbiyali bo'lish mumkin? Ya'ni sizning o'rningizda bo'lganimda men uzr so'rar edim. Men hozir ish qilmoqchi edim. Kamerada agar meni ko'rib turgan bo'lsa, ming bor uzr so'ramoqchi edim. Men boshqa gapim yo'q. Rahmat. Elyor Meliboyev edi. Siz eshitayotgan yurak urishi bejizga emas. Hayajonni yuqori cho'qqiga olib chiqadigan, qaysidir ma'noda barchamizni larziga soladigan ohang aslida. Keling, ayni chog'da g'olib kim ekanligini birgalikda bilsak. Va sizning qarsaklaringiz ostida barcha hakamlarni yonimga chorlayman! Endi esa aziz teletomoshabinlar, biz natijalarni sizga ma'lum qilishdan oldin sahnaga bir nechta hurmatli insonlarimizni yana taklif qilamiz. Ular kimlar? Ustilikom aksidorlik kompaniyasi bosh direktorining matbuot kotibi Temur Mashrafjonovich Mamajonov. Va ular bilan birgalikda O'zbek konsert davlat muassasasi bosh direktori Davron Sheraliyev. Olqishlar ovoz eshitilmayapti. Xush kelibsiz. Marhamat, aynan loyiha va loyihadagi ijodkorlarni, ishtirokchilarni imkoniyatlari xususida to'xtalib o'tsangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Aziz muxlislar, aziz hakamlar, ishtirokchilar, bugungi artist loyihasida ishtirok etib turganimdan o'zim ham juda ham xursandman. Hammangizga ma'lumki, bugun yurtimizda yosh iste'dodlarni qo'llab-quvvatlash maqsadida mana shunday ijodiy loyihalar avj olib bormoqda va buni samarasi o'laroq bugungi mana shunday ajoyib iste'dod egalarini ko'rdik. Va umid qilamizki, bular ana shu artist loyihasi orqasidan xalqimizni sevimli san'atkorlarga aylanishadi. Rahmat. Timur Mashrafjonovich. Assalomu alaykum. Ustilikom artist loyihasi bilan mana 2 yildan beri Samaraliyev demak hamkorlik qilib kelmoqda va shu vaqt mobaynida ko'plab yosh iste'dodlarni kashf etdik desak, bo'lag'a bo'lmasa kerak. Va bugungi finalgacha yetib borgan uchlikni ushbu yuksak e'tirof bilan tabriklayman. Oldinda esa kim birinchi
burunu bilip alamız. Rahmat. Menimcha hakemlerimizde gap yok çünkü ular juda ham ko'p gapirishdi bugün. Sizler hozir g'olibni aniqlashda yordam berasizlar. Unga qadar esa ishtirokchilarga ajoyib esdalik sovg'alari bor. Uztelecom aksiyadorlik kompaniyasidan har bir ishtirokchi uchun qarshi oling. Olqishlab qo'yamiz. Maxsus sovg'a kompaniya tomonidan ajoyib mobil telefonlari topshirilmoqda. Qarsaklar! Ma'noda ajoyib ishtirok etishgan mana shu ishtirokchilarimiz uchun ham qarsaklar! Endi esa O'zbek konsert davlat muassasasi tomonidan ajoyib esdalik kanalining maxsus sovg'alari qarshi olamiz. Aziz Umurzoqov topshiradilar. Rahmat. Xo'sh. Artist loyihasining bu mavsumida g'olib yo'q. Albatta, shunchaki hazil. Biz ko'plab tomoshabinlar e'tiborini tortgani uchun tomoshabinlar mehrini qozonganligi uchun nominatsiyasida ajoyib sovg'a topshirmoqchimiz. Elyor Meliboyev. O'zbek konsert tomonidan 10 million so'mlik vaucher. Va albatta bizda artist loyihasining oliy o'rni bor. Kam. Qarshi oling. Malika Hakimova. Uztelecom tomonidan 15 millionlik voucher. Artist Grand Prix sohibasi Malika Hakimova. O'zbekiston Respublikasi Madaniyat vazirligidan bugungi yaqqol g'olibiga 5 millionlik voucher topshiriladi. Zo'rta va telekanal tomonidan esa mana bu sovg'alar. Marhamat. Muhammad Ali Jo'rayev uchun 5 millionlik voucher. Marhamat, Sivur aka. 5 millionlik voucher uchun Muhammad Ali'ni tabriklab qo'ysangiz bo'ladi. Albatta sovg'alar ko'p, qo'llarimiz bo'sh emas. Negadir qarsaklar ovozi yo'q. Endi esa keling azizlar, biz aynan bugungi finalchilarni hayajonli so'zlariga, nutqlariga birgalikda guvoh bo'lamiz. Marhamat Malika. Assalomu alaykum hammaga yana bir bor. Shu artist loyihasidan qatnashganimga juda minnatdorman. Hamma organizatorlarga, hamma bu yerda o'tirgan odamlarga, Jozef aka katta rahmat, katta ish qildinglar. Hamma juriylarga va ochiman blagodarna. Hamma ustozlarga. Lekin katta rahmatim, katta minnatdorchiligim onamga. Rahmat Malika. Marhamat Elyor. Bugungi ko'rsatuv juda ham chiroyli bo'ldi. Men bu ko'rsatuvga qatnashib mana shuncha muxlislar orttirdim. Asosiysi xalq artistlari, xalqimiz suygan san'atkorlar bilan yaqin opa-uka tutindik. Juda ham xursandman.
alohida tashakkurimizni Mirzo Xitoyagamiz bosh prodyuserimizga rahmat aytib qolamiz hamda madaniyat institutiga raqqosa qizlarimizga alohida rahmat aytib qolaman. Sog' bo'linglar. Muhammadali Jo'rayev. Katta rahmat. Avvalambor madaniyat vazirligiga shunaqa konkurslarda bizga tashkil qilib berganiga va shu artist loyihasini boshda turib oxirgacha turgan ustozlarimizga kattakon rahmat aytaman. Menga yordam bergan Amizod akamga, boshqa birga ishlaydigan akalarimga, hamma padishi qilgan, qo'llab-quvvatlagan yaqinlarimga, ota-onamga kattakon rahmat aytaman. Mirzoxtaga ham alohida rahmat. Marhumxo'ja aka sizga ham katta rahmat. Rahmat. Bu artist loyihasi edi. Ikkinchi mavsum o'z nihoyasiga yetdi. Nasib etsa, uchinchi mavsumda ko'rishguncha omon bo'ling.